Az önce nasıl kuruk siliyoruz, kepeği de uzadı. Ve halası yiyip onu içmeyi yap, meyhece olan. Bu nasıl bana da halası güncarada, kepeği güncarada atalı. Yiyişi yetibar verir orası. Dostlar, da halası yiyip onu içmeyi yap, meyhece olan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamoli. Xudo xolasa bugun sizlarga aziz obunachilarim, xo'jalik bobidan aka ko'rayli deganlarga bolasi novosidan, 3-chi bolasi, naqa o'qiyalan, o'qituvchi so'skalari ham ajoyib bilan deganlarga aziz do'stlar, 2024 yil 16 mart hafta kuniga shanba aziz do'stlar, Farg'ona viloyati manzilimiz Quva tumani. Aziz do'stlar, o'zimizning xonadonda. Xudo xolasa sizlarga sigirda barcha ma'lumotlarini yetkazib beraman. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Hammalaringga roza ayyom bilan charchamasdan tuzimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Xudo xolasa bugungi yana sinaqda chiroyli yangi tuqqanidan, novosi bolaligidan, chiroyligidan sizlarga olib keldim aziz do'stlar. Shoshilinglar, bunaqasi kam bo'ladi. Xudo xolasa sizlarga yurish-turishini, sog'ishini, barcha ma'lumotini sizlarga ko'rsatib beramiz qo'ldan kelgancha qadrdonlar. Bizlarda shunaqa sinaqda sigirlar bo'ladi do'stlar. Shoshilamiz, bunaqasi kam keladi. Aka sigirni ko'rsating. Xudo xolasa tishinikini ham ochib ko'rsatib beramiz. Bolasi novoscha. Novosan hidayta bir 15 kun, 20 kunlik atrofida. Aya qo'l uzun, shvetcha, chiroyligidan deganlarga. Xudo xolasa sigirimizni tishini ko'rsatamiz, do'stlar. Mana tishi, do'stlar. Moncha tuqqan, ikkita tuqqan, uchta tuqqan demayman. Shunidan onlayn o'zlaringa ko'rib olaverasizlar. Xudo xolasa sigirimizni yurish-turishini sizlarga barcha ma'lumotlarni ko'rsatib beraman qo'ldan kelgancha. Do'stlar, xudo xolasa xo'jalik bobidan deganlarga katta sigir ham emas, kichkina sigir ham emas. Yidetda 120 plus atrofida bor. Bolasi novoz. Xudo xolasa do'stlar, bolasi ham hali ichketdi bo'lib, bir kasal bo'lib, bir anaqa emas. Bolasi ham xudo xolasa bexijolat, shvetcha. Chiroyligidan deganlarga. Xo'p, do'stlar, dastavchasi xizmati bo'ynimizda bizni chiroyli qilib sizning uyingizga, adresingizga, siz aytgandan qilib issiq mashinada yetkazib, olib borib berish bizni bo'ynimizda aziz do'stlar. Molni yurish-turishiga e'tibor beringlar, xudo xolasa. Shular bir aybi bor mol va yemoq ichmoq va sog'liqligi bexijolat aziz do'stlar. Molga bir o'zingizlar ham e'tibor beraverasizlar do'stlar. Sifatli chiroyli xo'jalik bobidan deganlarga. Yelanlar ham o'qiyalan, o'qituvchi so'skalar ham rasa o'sha sog'liqdan chiroyligidan deganlarga xudo xolasa. Do'stlar, puli yengil xudo xolasa. O'zim obunachilarimga bunaqa chiroyli pullarni yengil narx aytmasam. Do'stlar, 15 million 500 ming so'm. Dastavchasi xizmati ichida, yetkazib olib borib berish xizmati ichida. Vodiy bo'ylab. Toshkent, tog' dag'lariga bo'lsa, xudo xolasa kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Molimiz bo'lma bexijolat. Sifat tomonlama ham, yoshiga ham, qari quruva har tomonlama kelishgan mol. Do'stlar, xudo xolasa sizlar bilan birga bo'linglar, sog'ib chiqdi, jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Do'stlar, yetib sog'ib beramiz. Do'stlar, molim ussa, tepsa, yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa, molni qaytarib olaveraman do'stlar. Xudo xolasa suti ham qaymoqli. Bolasini o'zi ko'rsanglar bo'laveradi qanaqaligini. O'qiyalan, o'qituvchi to'rt joyda addeni so'skalari ham. Sigirda juda katta rol o'ynaydi. E'tibor beringlar, to'rt joyda addenisi. Do'stlar, xudo xolasa sutiga kelsak, men 10 ta deb yo'q yapti gapiraman, 8 litrga xudo xolasa beraveramiz. Do'stlar, 8 litr sigirimizdan oshiqchasini rahmat aytib qo'yaverasizlar. 8 litrdan oshiqchasini xudo xolasa. Aziz do'stlar, e'tibor beraverasizlar. Shuvolariga xudo xolasa molni mehijolatlaydi. Kuylariga faqirni qaynatadi do'stlar. Bexijolat sigirimiz, bexijolat to'ro tutayini ham ko'raverasizlar mana. To'ro tutayini. Xudo xolasa videomiz cho'zilib ketmasin aziz do'stlar. Uyatib bo'ladiganimizda yana bir ko'rsatamiz. Shoshilamiz, bunaqa sinaqda sigir do'stlar kam to'g'risi. Aziz do'stlar, shovvalarga ham e'tibor beringlar. Qaymoqligini sutidan bilib olsanglar bo'laveradi. Sut qaranglar, ko'pik bo'lib paqir toshiyapti. Sutlariga. Do'stlar, xudo xolasa sigirimizni sog'ib bo'ldik. Xudo xolasa paqirimizni to'ldirdi do'stlar, ko'pigi bilan. Bexijolatidan mol xudo xolasa umuman qimillamaydi. Yelinlari ham qog'oz yelin, e'tibor beringlarda mana. Tortilib ketdi, hali dim bir boshqa emas.
Doğalasa behizolatından dostlar şaşılamız bunaqası juda ham kam. Bolasi ham doğalasa ichib ketdi bir kasal ba. Dostlar, obunasizlar. Bolasi o'zini bolasi. Hali boshqa qo'shilib bir yolg'on yashir yo'q. Yemoq ichmoqiga, usish tepishiga xudo xolasa javob beramiz qadirdonlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani sentrida. Dostlar, xudo xolasa ana paqirchamizda sutimiz. Qaymaligini shundan bilib qo'ysanglar bo'laveradi. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerim 90-407-50-70. Xudo xolasa nomerimni ham qo'yib beraman. Xudo xolasa shunaqa yaxshi sigirlar, yaxshi odamlarga nasib qilsin. Ro'zani kunida duo qilib, qaymog'ini yeb, xudo xolasa menga duo qilib tursa, bizga duoni o'zi yetadi, aziz do'stlar. Hammalaringga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.